Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev texnik jihatdan tartibga solish sohasidagi ishlar va rejalar bilan tanishdi. Mamlakatimizda ishlab chiqarish va eksport salohiyatini oshirish bo'yicha katta marralar belgilangan. Bunda texnik jihatdan tartibga solish, standartlashtirish va metrologiya masalalari muhim ahamiyatga ega. Shu bois O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 27 fevraldagi farmoniga asosan sohadagi davlat boshqaruvi takomillashtirildi hamda yangi vazifalar qo'yildi. So'nggi yillarda 12 mingta standart tasdiqlangan edi. Yil boshidan buyon yana 1040 ta xalqaro standart qabul qilindi. Mahsulot xavfsizligi va sifatini ta'minlash maqsadida 29 ta texnik reglament ishlab chiqildi. Bular sanoat korxonalari va tadbirkorlarga yetkazilib, sertifikatlar olishiga ko'maklashilyapti. Taqdimotda davlatimiz rahbari tashqi bozorlarga chiqish uchun samarali texnik tartibga solish tizimi shartligini ta'kidlab, qo'shimcha vazifalarni belgilab berdi. Kun tartibidagi masala juda muhim masala. Biz juda katta harakatlar qilyapmiz. Jahon savdo bozoriga kirish tartiblari nuqtai nazardan, raqobatbardoshlik nuqtai nazardan, tizim nuqtai nazardan standartlar bo'yicha chora-tadbirlarni ko'rishimiz kerak. Fevral oyidan boshlab mana yangi rahbarni qo'yganman. Qaror, farmon qabul qildik. Jahon savdo bozoriga kirish bo'yicha qoidalarini uyg'unlashtirish bo'yicha yil boshida 25% bo'lsa, qilgan harakatlarimiz bilan 29%ga yetdik. Mana qancha ishimiz turibdi. 1400 standart moslashtirdik va O'zbekistonda 269 ta laboratoriyadan 105 tasi o'tkazilgan sinov xalqaro darajadan tan olinmaydi degani biz raqobatbardosh mahsulotni jahon bozoriga chiqara olmaymiz degani. Shuning uchun yil yakunigacha yana 28 ta texnik komita, 100 dan ortiq baholash organlari, 269 ta laboratoriya faoliyatini to'liq raqamlashtirish bo'yicha farmonda hamma narsa belgilangan. Eng katta masala, agar biz chiqargan mutaxassislarimizni hisoblasak, raqam zo'r. Lekin standartlarga mosmi, har bir sohamizni ichiga kirib yo'nalish bo'yicha yo'q desak, u to'g'ri bo'ladi. Kechagi qo'l qo'ygan farmonim ham texnikumlarda standartlash nuqtai nazaridan o'rta mutaxassis, oliy mutaxassis. Umuman uni o'zgartirayotgan vaqt soat keldi. Mutasaddilar sohada qilingan ishlar yil yakunigacha va keyingi yilga mo'ljallangan rejalar bo'yicha axborot berdi. Bugungi kunda yurtimizdagi 269 ta laboratoriyadan atigi 64 tasida o'tkazilgan sinovlar xalqaro darajada tan olinadi. Oqibatda tadbirkorlar mahsulotlarini eksportga olib chiqishda qo'shimcha sinovlar o'tkazishga majbur bo'lmoqda. Shu bois xalqaro tan olinadigan laboratoriyalarni ko'paytirish, elektr texnikasi, qurilish materiallari, mashinasozlik kabi sohalarda 10 ta yangi laboratoriya tashkil qilish zarurligi aytildi. O'zbekiston Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish yo'lidan bormoqda. Texnik tartibga solish sohasidagi qonunchilikni ushbu tashkilot talablariga moslashtirish muhimligi ta'kidlandi. Bu yil 340 ta milliy standart, 2025 yil yakunigacha yana 38 ta reglament ishlab chiqiladi. 28 ta texnik qo'mita, laboratoriyalar faoliyatini raqamlashtirish ham muhim. Buning uchun texnik tartibga solish elektron platformasi ishga tushiriladi. Sohada sifat va samarani ta'minlash uchun zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega, xalqaro standartlar asosida ishlaydigan mutaxassislar kerak. Shu bois, sohada kadrlar tayyorlash tizimini takomillashtirish bo'yicha topshiriq berildi. O'tkazilgan taqdimotda hurmatli prezidentimizga, demak, 3 ta yo'nalish bo'yicha hisobot berganmiz. Birinchi yo'nalish bu standartlashtirish sohasida, ikkinchi yo'nalish bu metrologiya yo'nalishida. Demak, hozirgi kunda 29 ta etalondan agentlikda mavjud. Joriy yilda 13 ta etalonni xarid etish rejalashtirilgan. Hurmatli prezidentimiz bergan topshiriqlardan bittasi mana shu mazkur etalonlar soni 77 ga yetkazish. Demak, buni hisobiga, demak, barcha sanoat tarmoqlariga metrologiya xizmatini to'liq qamrab olamiz. 22 mingta o'lchov vositalarini biz kalibrlash va qiyoslashni o'tkazamiz. Bu esa taxminan 2,5 million dollar valyuta iqtisod qilinadi. Uchinchi yo'nalish bu sinov laboratoriya infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha. Hozirgi kunda respublikaning barcha viloyatlarida sinov laboratoriya mavjud. Hurmatli prezidentimizdan berilgan topshiriqlar asosiysi bu kamera bog'lash darajasini, demak, oshirish va 10 ta yangi laboratoriyalarni 2025 yil, 2026 yilda tashkil qilish. Ya'ni bitta muhim topshiriq sinov laboratoriya kampusini tashkil qilish. 2025 yildan boshlab o'sha loyihalash va qurish ishlari boshlanadi. Mazkur kampusda, demak, 6 ta laboratoriya barpo etiladi. Demak, elektrotexnika bo'yicha, mashinasozlik, kimyo polimer va to'qimachilik bo'yicha. Hurmatli prezidentimiz, demak, jahon savdo tashkilotiga o'tish jarayonida topshiriq berdilar. Barcha standartlarni o'sha jahon savdo tashkilotining talablariga moslash bo'yicha hozirgi kunda 2,5 mingta standartlarni biz tahlildan o'tkazdik.
Demek bu tahlil natijasiga ko'ra 2000 dan ziyod standartlarni xalqaro standartlarga o'tish rejalashtirilgan, 182 ta standartni bekor qilish rejalashtirilgan. Agar biz jahon bozoriga mahsulot chiqaradigan bo'lsak, sifatli mahsulot ishlab chiqarishimiz kerak. Agar sifatli mahsulot desa, standartlarga javob berish kerak. Ya'ni xalqaro standartlarga javob beradigan mahsulot ishlab chiqarish kerak. Bu xalqaro standartlarni kim amalga oshiriladi? Bu birinchi navbatda kadrlar dedi. Demak, oliy ta'lim, kasb ta'lim oldida turgan muhim bir masala o'sha xalqaro standartlarga javob bera oladigan mahsulot chiqaradigan kadrlarni yetkazishimiz kerak. Buning uchun muhtaram prezidentimiz muhim bir masala bu ham bo'lsa texnik talablarni qayta ko'rib chiqish, ya'ni kadrlarga qo'yilgan oldida turgan hozirgi o'quv dasturlarini va ulardagi olib borilayotgan o'quv jarayonini umuman tashkil etish masalalarini qaytadan ko'rib chiqish masalasini qo'ydilar. Hozirgi kunda yetakchi universitetlardan bittasi Toshkent davlat texnika universiteti hisoblanadi. Standartlashtirish, metrologiya sohasida kadrlarni yetkazadigan universitet hisoblanadi. Standartlashtirish, metrologiya sohasi bo'yicha respublikada 21 ta oliy ta'lim muassasasi kadrlar yetkazib beradi. Hozirgi kundagi ushbu universitetlardagi tayyorlanayotgan kadrlar va ularni umuman moddiy texnik bazasi ko'rib chiqilganda birinchi navbatda ko'rindiki 400 ga yaqin jihozlar hozirgi kunda o'tkazilayotgan laboratoriyalar hozirgi kundagi bozor talabiga javob bermaydi. Shunday nazardan 25 yildan 27 yilga qadar bosqichma bosqich 400 ga yaqin jihozlarni oliy ta'lim muassasalaridagi laboratoriya jihozlarini yangilash va kelajakda ushbu jihozlarda 14 ta hududdagi standartlash bilan metrologiyalar bilan bog'liq bo'lgan muammolarni universitetlardagi tashkil etilayotgan laboratoriyalardan foydalangan holda hal etish. Buning uchun oliy ta'lim muassasalaridagi yangi tashkil qilayotgan laboratoriyalarning barchasini akkreditatsiyadan o'tkazib, kelajakda ular sinov ishlarini amalga oshirib, bu yerda ham tijoratlashtirish ishlarini ham amalga oshirish vazifasi qo'yildi. Bilamizki, oldin biz oliy ta'lim muassasasi muhandislari asosan foydalanuvchilar edik. Ya'ni biz tashqaridan kelgan jihozlarni ishlatardik va shunga kadr tayyorlardik, shulardan to'g'ri foydalanish bo'yicha. Bugungi turgan masala bu ushbu etalonlarni, sinov laboratoriyalarini agentlik bilan kelishgan holda bosqichma-bosqich shu O'zbekistonda ishlab chiqarish, ya'ni mahallalashtirish masalasi turibdi. Buning uchun bizga aniq topshiriqlar berdi, buning mablag'larini ham aniqlab berdi. Kelajakda bu sohada ham bizning oliy ta'lim muassasasida maqsadli ishlar olib boriladi va mana shu agentlik oldida turgan muammolarni yechimlar beramiz. Hurmatli prezidentimizning huzurlarida standartlash bo'yicha o'tkazilgan taqdimotda aynan bugungi kunda tadbirkorlar tomonidan eksportyor korxonalar uchun o'zini standartlarni shakllantirish. Bu standartlarni shakllantirish bo'yicha aynan standart tizimida tadbirkorga talab etiladigan standartlarni ko'paytirish va buning natijasida bizda eksport geografiya kengaytirilishi bo'yicha aniq hisobotlar berildi va bu hisobotlar hurmatli prezidentimiz yana qo'shimcha topshiriqlar berdilar va bu standart tizimida bu eng avvalo mutaxassis yetishmasligi va bu mutaxassislarni 2024 yil oxirigacha 5.5 metrgacha olib chiqish va 2025 yil 9 metrgacha olib chiqish bo'yicha topshiriq berildi. Standart bu tadbirkorlarimizga asosan VTO'ga qo'shilishdan oldin VTO talabidan kelib chiqib qaysi mahsulotga qanday talab qo'yiladi va bu talab birinchi o'rinda bizani mahalliy ishlab chiqaruvchilarga o'zini himoya qilish, chunki bu yerda ularning standarti ma'qul bo'lgandan keyin ichki bozor to'liqonli ta'minlashga va tashqi bozorda ham mahsulotlarini sotganda nafaqat MDH davlatlariga, Yevropa va Osiyo davlatlarining talabiga javob beradigan mahsulot o'sha rastalarga borilishi, bu birinchidan geografiyani kengayishi, eksport ko'rsatkichimiz oshishi va yetishtirilayotgan yoki ishlab chiqarilayotgan mahsulotimiz 15-20% qimmatroq sotilishiga olib keladi. Bugungi davlat rahbari tomonidan berilgan topshiriqlar to'liq standart bilan va Jahon savdo tashkilotini vakili bilan birgalikda ishlash tizimini aniq yo'nalishlar berdilar va bu bo'yicha tadbirkorlar bilan hamohang ishlab, u qo'yilgan vazifalarini yechimlar bilan topshiriqlarni bajarish so'zsiz ta'minlaymiz.